Bura ajoyib bir haliga nima fikr keldi. O'zimizni, o'zimni shaxsan men o'zimni qanday qilib usta bo'lganligimni, qanday qilib programma sohasiga kirishganligimni ozgina bo'lsa-da tushuntirish berib o'tmoqchiman. O'zimni 98-yili mashina oldim, Nexia mashina. Shu mashinamni nimasini mana bu ko'rib turganingiz kompyuter deymiz, blok upravleniya. Blok upravleniya. EBU desek ham bo'ladi. Buni elektronik blok boshqaruv nimasi oddiy narsa. Bu buni o'g'irlab ketishdi. O'sha mahalda o'g'irlik nihoyatda avjiga chiqqan mahallada. Mashinam chiqsam, mashinam yurmadi. Mashinam yurishga harakat qildim, yurmadi. Keyin bilsam o'zimni mana bu nimasini blok upravleniyasini o'g'irlab ketishibdi. Bozorga borib bozordan bildim bozorda 150 dollar ekan. O'sha mahalda 150 dollarga ona bola mol bergan, katta eng bozor oldim mollarini berishgan bozorda. Haddan tashqari qimmat. Namangandan o'g'irlab Qo'qonda, Qo'qondan o'g'irlab Toshkentda shunaqangi o'g'irlik juda qattiq avjiga chiqqan mahalda. Meni mashinamni o'zimni minib yurgan mashinamni nimasini o'g'irlab ketishdi. Juda bir qiyin ahvolda qoldim. Yo'jeli shuni nima qilish yo'li yo'qmi deb oxtarib bozorga bordim. Bozorda men tushsam bozorda to'la, bozor to'la kompyuter, mashina qanday blok upravleniya nimaniki? Faqat bular Koreyanikida. Koreya uchun ishlab chiqarilgan. Koreyada suv 104 gradusda qaynaydi. 102 Rossiyada 102, Koreyada 104 dengiz sathi bo'lganligi uchun i ularda protovogonli sistema deymiz. Blok nimani protovogonli sistema deymiz, EBU deydi. EBU'da shunaqangi narsa bor, o'g'irlik o'g'irlab ketmasligi uchun shunaqangi narsa qo'yilgan. Blok protovogonli sistema qo'yilgan. Shuni ushlisi bor xolos. Simlari hammasi to'g'ri keladi, shtekerlari faqat qo'ysangiz O'zbekistonni kompyuteri yurmaydi. Agar O'zbekistonni mashinasi yurmaydi. Men aytdimki, nojeli shuni nima qilish mumkin emas, programma qilish mumkin emas. Deb juda ko'p izlanishlarda qildim. Izlanishlar davomida mana ichidagi mana shu oddiy chip, mana chip bu, mana shu chip bor. Bu chip одноразовый. O'chirish mumkin emas. O'chirish iloji yo'q. Ama şuna uçuruşu yolunu uzak vaxt izledim. Şu uçuruşu uzak vaxt izlegen tadırımda ahırı topdum. O dinası egen, karen. Bana bunu lampçke, bu la, kopla bilişedi. Bu lampçke, bu lampçkemiz Çekslovakya'da işlep çıkarılgan. Drosilni lampçke deyiledi. Nuhatta katta yorulu beledik on lampçke. O ko'p to'q o'g'anligi uchun hozir umuman biz O'zbekiston sharoitida buni ishlatilmaydi. Shuni ichida drosil bor. Drosil o'zidan ultra binafsha nur chiqarar ekan. Ultra binafsha nur esa mana bu chiplarni o'chirish qobiliyati bor ekan. Shuni orqali o'chirdim. O'chirib va qaytadan yana yozdim. Yozib o'sha Koreya va Polshadan kelgan kompyuterlarni programma qilishni yo'lga qo'ydim. Yomon bo'lganim yo'q. Shuning uchun Rossiyada ishlayotgan birodarlarimiz, Rossiyaga ketayotgan birodarlarimizga, boshqa nimalarimizga, mana bu hozirgi sohadagi yoshlarimizga bir hunarli bo'lishlari uchun albatta ozgina bo'lsa-da izlanishlari bo'lsa yaxshi bo'lardi. Germaniyada ishladim, Germaniyada ko'p bo'ldim. Şu izlenişlerin orkasından Germaniya, boşka joylarda buldum. En kızığı, maşı Germaniya, boşka rivojlanigan davlatlarda ham professor kaçı oylik olsa, sen teknik yok ki bir avtomobil sohası işlerken, avtomekanikler ham önce oylik oluşadı. Brodarlar, yoshlarimizni o'qitishga harakat qilishimiz kerak, izlenişke. Programma nima degan narsa? Oddiy narsa. 9 ta sifrdan iborat. 9 ta sifr, 1 ta 0 dan iborat. Faqat buni joy-joyiga qo'yib ishlata bilishda qoldigan.
izlenish kerak. Agarda qo'llaringizda bir hunar bilan borsangiz, chet davlatga borasizmi, Rossiyaga borasizmi, qayga borsangiz, albatta ishlaringiz yaxshi bo'ladi. Oylingiz ko'p bo'ladi. Hozir mana agar sizda bir hunaringiz bo'lmasa, yoki bo'lmasa bir qo'lingizdan bir yaxshi ish kelmasa, siz albatta borib eng oddiy ishga mana santexnik nimaga qo'yishadi, ko'chalarni supurishga, sidirishga, hojatxonalarni tozalashga shunga o'xshagan eng hech kim ishlamaydigan og'ir ishlarga, zaharli ishlarga hatto qo'yishadi. Mana Koreyada zaharli ishlar. Ularga misol uchun nima bo'lish uchun albatta bir hunarli bo'lishga harakat qilishlaringizni so'rayman. Izlaning birodarlar azizlar, izlaning. Mana yana qayta video qilishga harakat qilaman. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.